assalomu alaykum do'stlar kinomaniyaga xush kelibsiz bugun e'tiboringizga 2015 yilda suratga olingan fantastik triller janridagi doira nomli filmni taqdim etamiz qulayroq o'rnashib oling va men boshladim elliktacha bir to'da odamlar qorong'u xonada har biri kichik doira ichida turgan holda o'zlariga kelishadi ulardan biri doiradan chiqmoqchi bo'lganida shu onda signal ishga tushib qizil chiroq yonadi qiz yonida turgan odamni qo'zg'atmoqchi bo'ladi va yana ogohlantiruvchi signal chalinadi unga yaqinroq turgan erkak unga qimirlamasligini va baqirmasligini maslahat beradi ularni kimdir kuzatayotgan edi qaysidir ayol doiradan chiqishi bilan xona o'rtasida turgan mexanizm unga o'q uzib uni o'ldiradi xonada chiroq yonishi bilan erkaklardan biri ham doiradan chiqadi va shu onda uni ham o'ldirishadi qolganlar buni ko'rgach qimirlamaslikka qaror qilishadi ammo ular doira ichida turgan bo'lsalar ham qotillik davom etardi tez orada ular keyingi qurbon kim bo'lishini o'zlari tanlashlarini tushunishadi ulardan har biri qo'li bilan ishora qilgan holda qurbonni tanlashi mumkin edi odamlar ovoz bermaslikka kelishib olishgach barchasi qo'llarini ko'tarib turishadi ammo hisob tugagach mexanizm tasodifiy odamni o'ldiradi Oralardagi yosh yigit hammani qariyalarga ovoz berishga undaydi u 5 ta yoshi o'tgan qariyalarni tanlaganligini va ularning o'limi endilikda nima qilishlari va bu yerdan qanday chiqishlari haqida o'ylab olishlari uchun 5 daqiqa berishini aytadi har 2 daqiqada odamlar qariyalarga ovoz berishadi va mexanizm ularni o'ldiradi bu vaqt oralig'ida hamma bu yerga qanday kelib qolganliklarini eslashga harakat qilishadi ma'lum bo'ladiki ularning barchasi bitta ko'chada bo'lishgan ekan ular birgalikda o'zga sayyoraliklar kemasi hujumidan qochishayotgan edi bundan so'ng esa shu yerda o'zlariga kelishgan koreyalardan biri o'zga sayyoraliklarni ko'rgan qizil xona haqida eslaydi va ularni tasvirlashni boshlaydi ammo qolganlar bularni to'qib chiqaryapti deb o'ylab unga ishonishmaydi sababi u keyingi qurbonlari edi koreya odamlarni aldamayotganligiga ishontirishga harakat qiladi ammo qolganlar baribir ham ovoz berishadi va mexanizm qariyani o'ldiradi bundan so'ng navbatdagi qurbonni tanlay boshlashadi va boyagi yigit yoshi qirqdan oshganlarni tanlashni taklif qiladi bunday taklifdan so'ng ko'pchilik norozi bo'la boshlaydi barchaning jahli chiqib yigitning o'zini navbatdagi qurbonga aylantirishadi shlyapali ayol hammaga o'zlar haqida qisqacha aytib berishlarini taklif qiladi va shu yo'l bilan nima sababdan bu yerda ekanliklarini tushunishlari mumkinligini aytadi uning fikricha ular bu yerga tasodifan kelib qolishmagan va ularni nimadir bog'lab turgan bo'lishi mumkin ayollardan biri birinchi bo'lib o'zi haqida aytib beradi u hikoyasini yakunlab bo'lgach mexanizm ishga tushib uni o'ldiradi keyingi bo'lib erkak tilga kiradi va bu yerda ayoli bilan turganligini va uni o'ldirmasliklarini so'rab agar kerak bo'lsa unga ovoz berishlarini so'raydi oralaridagi politsiyachi u yerdagilardan birini taniydi va uni zo'ravonlik qilganligi sababli tanishini uning ismi raul ekanligini va uning sevgan qizini urganligini aytadi bundan raulning jahli chiqib bunga qizning o'zi sababchi bo'lganligini aytib o'zini oqlamoqchi bo'ladi hisob boshlangach mexanizm uni o'ldiradi qora tanli odam mexanizmning asosan qora rangli odamlarni o'ldirayotganligini ta'kidlaydi ammo qolganlar uning fikriga qo'shilishmaydi sababi o'lganlar orasida qora tanlilar bilan birga oq ok tanlilar ham bor edi politsiyachi uning bu masalani bekorga ko'tarmaganligini sababi qora tanlilar hukumat ularga yordam berishi uchun o'zlarini doim bechora hol qilib ko'rsatishlarini ta'kidlaydi natijada ular bir birlarini haqoratlay boshlashadi va berilgan 2 daqiqa tugaganidan so'ng mexanizm politsiyachini o'ldiradi qolganlar yangi reja o'ylab topishadi har kim o'ng tarafidagi odamga ovoz berishlarini va shu yo'l bilan hamma bitta ovozdan yiqqach durrang bo'lishini ma'lum qilishadi ular tanlov qilishadi ammo mexanizm yana bitta odamni o'ldiradi ular kimdir xato qildi deb o'ylab yana shu tarzda ovoz berishadi bu safar ikkita odam bir xil ovoz yig'ishadi va qayta ovoz berilgach erkakni o'ldirishadi muhokama vaqtida eng oxirida faqat bitta odam tirik qolishi mumkinligini tushunishadi ularning orasida esa yosh qizaloq va homilador ayol ham bor edi shu sababli ovoz beruvchilar agar kimdir tirik qolishi kerak bo'lsa bu ulardan biri bo'lishi lozimligiga qaror qilishadi odamlar ularning qaysinisi qolishini muhokama qila boshlashadi va shu vaqtda mexanizm qizaloq va ayolni nishonga oladi natijada ayol o'ladi qizcha esa tirik qoladi yana ovoz berish boshlanadi va bu safar 3 ta odam bir xil ovoz yig'ishadi bular erkak qizaloq va homlador ayol edi bu safar mexanizm erkakni o'ldiradi ular kimdir ko'ngilli bo'lishni istaydimi deya so'raydi va 16 yashar shon bunga rozi bo'ladi kimlardir uning o'limga rozi bo'lganligidan xursand bo'ladi ammo ba'zilar uning bu qaroridan hayratga tushishadi ular nega bunday qilayotganligini so'rashadi va yigit hech kimni o'ldirishni istamasligini aytadi qora tanli odam bunga qarshiligini aytadi va ko'ngilli bo'lishga qaror qiladi u ortiga aylanib doiradan chiqib o'zini qurbon qiladi oq ko'ylakli erkak uni qahramon deb atab dovurakligi uchun maqtaydi u bolasining ismini uning sharafiga qo'yishni ma'lum qiladi Shun o'lishga sanoqli soniyalar qolganida erkak unga minnatdorchilik bildirib ataylab boshqa ismni aytadi keyingi ko'ngilli ayol bo'lib chiqadi u o'tgan yili uning o'g'li avariya bo'lib o'lganligini aytadi qolganlar esa uning o'g'li bilan uchrashishiga ishonishlarini aytib uni ishontirishadi ayol hamma bilan vidolashib doirani tark etadi erkaklardan biri rohib ekanligini va ayolning qilgan ishi mukofotlanishini aytadi ammo u yerdagilardan biri dinga ishonmasligini ma'lum qiladi va xudo ularni tashlab qo'yganligini aslida xonadagi mexanizm hozirda ularning xudosi ekanligini shu sababli unga sig'inishlari kerak ekanliklarini aytadi Astagfirullah. qolganlar esa insoniyatning 95 foizi xudoga ishonishlarini ta'kidlaydi ammo erkak ularni ahmoq deb atagach ularning jahli chiqadi va ovoz berish boshlanadi bundan so'ng u hech kimni haqorat qilishni istamaganligini aytib o'zini oqlamoqchi bo'ladi biroq tez orada u va ayol nishonga olinishadi tanlov boshlanadi natijada mexanizm ayolni o'ldiradi erkak yonida turgan stesi ismli ayol bilan gaplasha boshlaydi u ayolni tanishini va qayerdadir ko'rganligini ta'kidlaydi biroz o'ylagach ayolni kattalar filmida ko'rganligini eslaydi ammo qiz buni rad qiladi erkak unga ko'kraklarini kattalashtirguncha yoqqanligini aytadi stesi esa nyu yorkda yashovchi ayollarning yarmi shu ishni qilishlarini aytib o'zini oqlaydi erkak uni plastik operatsiyalar uchun o'ynashidan pul olganligida ayblaydi va qizni qattiq xafa qiladi bundan so'ng berilgan vaqt tugaydi va mexanizm ayolni o'ldiradi qolganlar orasida bolalar haqida gap chiqadi va kimning bolasi bo'lmasa ko'ngilli bo'lishlarini so'rashadi oq ko'ylakli erkak ayollardan biridan bolasi bor yo'qligini va nima bilan shug'ullanishini so'raydi ayol o'zi haqida aytib bergach aslida boshqa bir geç, ayol bilan yashashini va birgalikda bolalarini katta qilishayotganliklarini tan oladi erkak noodatiy orientatsiya haqidagi mavzuni ko'taradi va bolani bunday holatda katta qilish noto'g'ri ekanligini aytadi odamlar ayolning faqatgina boshqa orientatsiyali bo'lganligi uchun o'lmasligi kerak deya bu fikrni rad qilishadi bundan so'ng ovoz berish boshlanadi va natijada mexanizm oq ko'ylakli erkakni o'ldiradi odamlar so'ngida ikkita odam qolganida nima sodir bo'lishini o'ylay boshlashadi va bittasi tirik qolishi uchun ulardan biri o'zini qurbon qilish kerak degan fikrga kelishadi ular qizaloq va homilador ayol ikkalasini qoldirishni istashmaydi va faqat bittasi tirik qolishi uchun ularning o'rniga ovoz berishni reja qilishadi ko'zoynakli erkak ayoldan turmushga chiqqan chiqmaganligini va eri nima bilan shug'ullanishini so'raydi biroq ayol bu savolga javob bera olmaydi odamlar erkakni insonlarni nasl nasabiga qarab ajratishda ayblab o'zining nima bilan shug'ullanishini so'rashadi u banker ekanligini odamlarning biznes qilishlari uchun kredit berishini va bu jamiyat uchun katta foydasi tekkanligini aytadi erkak navbatdagi o'ladigan odamni tanlashda ma'lum bir mezonlarni o'ylab topishlari lozimligini aytadi va odamlar ikkita guruhga bo'linishadi bir guruh bolakay va homilador ayolga qarshi ovoz berishni istasa ikkinchi guruh ularning tirik qolishlarini istashardi ikkinchi guruh ulardan biri tirik qolishlari kerak deb hisoblardi ovoz berish boshlangach qiz va erkak nishonga olinadi erkak doiradan chiqib o'zini qurbon qiladi birinchi guruh lideri ham fikrlarini yig'ishni va bolakayga ovoz berishlarga unday boshlaydi tirik qolishni istagan bir necha odam unga qo'shilishadi ovoz berish boshlanadi endilikda nishonda birinchi guruh lideri va qizaloq turardi erkak qizni o'ldirishlarini aytib qichqiradi biroq mexanizm uning o'zini o'ldiradi ikki guruh orasida jang boshlanadi va bir birlarga qarshi ovoz bera boshlashadi qaysidir vaqtda xonada turgan juftlik aslida er xotin ekanliklariga shubha qila boshlashadi ayoldan erining ismi nima ekanligini so'rashadi u boshidayoq ismini aytgandi ammo ayol javob bera olmaydi. odamlar ularning bir, ular bir birlarga ovoz berishlarini taklif qilishadi agar ular haqiqatan ham er xotin bo'lsa, unda durrang bo'lardi erkak ularning er xotin emasliklarini va buni to'qib chiqarganliklarini tan oladi u bunda uni bunga ko'ndirgan ayolni ayblashni boshlaydi shu vaqtda mexanizm uni o'ldiradi navbatdagi ovoz berish boshlanadi bu safar 5 ta odam nishonga olinadi buning natijasida ulardan 4 tasi halok bo'lishadi yana bir erkak o'z ixtiyori bilan doiradan chiqadi va 6 ta odam tirik qoladi qolganlar o'lganidan so'ng birinchi guruh lideriga aylangan erkak o'zini halok bo'lgan erkakning xotini qilib ko'rsatgan ayolni bolaga qarshi ovoz berishga ko'ndiradi ammo boshqa bir erkakni ham shunday qilishga ko'ndirayotgan vaqtda u ovoz bermaydi natijada mexanizm ayolni o'ldiradi birinchi guruh liderining erkakning ovoz bermaganligidan jahli chiqadi biroq ma'lum bo'ladiki u bu vaqt oralig'ida biror marta ham hech kim bilan gaplashmagan va hech kimga ovoz bermagandi agar erkak umuman ovoz bermagan bo'lsa mexanizm uni o'ldirmasligi ham mumkin edi ular birgalikda unga ovoz berishga qaror qilishadi va vaqt tugagach mexanizm birinchi guruh liderini o'ldiradi to'rtta odam qoldi ikkinchi guruh lideri jim turgan erkak bolakay va homlador ayol uchta odam erkakka qarshi ovoz berishadi u o'lganidan so'ng lider o'zga sayyoraliklarning nega bunday qilayotganligi haqida o'ylab qoladi u shu yo'l bilan ular yerliklarni o'rganishmoqda deb hisoblardi ular tanlov qabul qilishayotganda odamlar nimaga asoslanishlarini odamlarning qanday fikr yuritishlarini va ularning qadriyatlari qandayligini tushunishmoqchi edi yigit qizcha va ayolga bir birlarini tanlashlarini va kimning tirik qolishini hal qilishlarini aytadi qiz ko'ngilli bo'lishga rozi bo'ladi va yigit u bilan birga doiradan chiqishga rozi bo'ladi vaqt oxirlab borayotganda yigit qizchaga vaqt qolmaganligini va doiradan chiqish kerakligini aytib qichqiradi qizcha qadam tashlayotganda yigit homlador ayolga ovoz beradi shu onda qizcha va homlador ayol vafot etishadi endi faqatgina yigit tirik qoldi u o'zini yengil his qila boshlaydi ammo o'yin hali tugamagandi yana hisob boshlanadi vaqt tugagach qo'shimcha ovoz berish boshlanadi ma'lum bo'lishicha yigitdan tashqari yana bir odam tirik qolgan ekan bu vafot etgan ayolning bolasi edi o'q uzilgach yigit ko'chada o'ziga keladi u samoda ichida balkim u o'ynagan o'yin bo'layotgan kosmik kemalar uchib yurganligini ko'radi film trik qolganlar tunneldan o'tib bir guruh odamlar yoniga borib qo'shilganliklari bilan nihoyasiga yetadi balkim o'yin hali tugamagandir do'stlar tomosha qilganingiz uchun rahmat film haqida fikringizni kommentariyada yozib qoldiring videoga layk like, bosishni va kanalga obuna bo'lishni unutmang keyingi sahnalarda uchrashguncha xayr